Assalomu alaykum. Osiyo fasad klinker ishqibozlari. Mana, xudo xohlasa, navbatdagi фасадный plitkalarimiz, devor tanlamas plitkalarimiz. Mana Toshkent viloyati Bekobod tumani shahriga chiqib ketyapti, mana Bekobod shahriga. Mana sokoliga shokolad цвет idan, mana молочный 3D variantdagi toshlarimizdan qilib berdik. 200 kvadrat atrofida joyimiz. Bu plitkalarni har xil turlari bor. Bu devor tanlamas plitkalarimiz. Paxsa, шлакоблок, пеноблок, sinchli hammasiga ketaveradi, xudo xohlasa, devor tanlamaydi. Sho'r chiqadigan devorlar hammasini yopib tashlaydi bizni plitkalarimiz. Bu plitkalarimizni har xil rangda, har xil turlari bor bizda. Bu biznesga qiziqqan aka ukalarga qoliplarni ham ishlab chiqaramiz. Mana qolipi 24 kvadrat Surxondaryo Denovdan kelgan ukamizlar o'rganib ketgan. Bizda mana qoliplar tayyor bo'ldi, endi chiqarib yuboramiz, tayyor bo'ldi. Mana sokolidan qilib berganmiz. Mana 3D variantdagisi lazer. 4 xil qolipimiz bor mana shu yerda 24 kvadrat. Qolipimizni 1 kvadrati 160 dollardan. Bu plitka biznesga qiziqqan aka ukalar kelib o'rganib ketaverasizlar. Mana qoliplarni ham ishlab chiqaramiz. Bu plitkalarni O'zbekiston bo'yicha kelishgan narxlarda доставка qilib beraveramiz. Заказ lar qabul qilaveramiz. Har xil turdagilari bor. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizni manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Bizni YouTube, Instagram, Telegram kanallarda kuzatib borishlaring mumkin. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.